assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan birgalikda mayda qulupnaylardan eziltirmasdan turib murabbo tayyorlaymiz marhamat tomosha qiling ekranda ko'rib turganingizdek, mana shunaqa murabbolar tayyorlaymiz birinchi bo'lib qulupnaylarni bargidan tozalab olamiz ekranda ham ko'rib turibsizlar qo'limga olib ko'rsatdim juda ham mayda demak qulupniklarni bittalab erinmasdan cho'pidan o'sha bargidan tozalab olamiz tozalab olgan qulupneklarni men durshlakka solaman chunki bunda chayish oson teshiklaridan suv pastga oqib -ok ketadi jami man to'rt kilogram qulupnak ishlatyapman demak mana durshlagimiz to'ldi suv tagiga olib borib bir sidra chayib olamiz suvni o'chirib turib suvni silqitib olamiz shundan so'ng mana birpas suv sirqib tursin suv silqib olgandan keyin qulupnakni tog'oraga solamiz man sirli tog'orada murabbo qaynataman shuning uchun tog'oraga solamiz ustidan shakar solamiz bu faqatgina bir qismi qulupnakni qolgan qismini mana tog'orada turibdi hali tozalashga o'tamiz xuddi hozirgina ko'rsatganimdek qulupnaylarni cho'pidan o'sha bargidan tozalab olamiz durshlakka solamiz va suvni tagiga olborib bir sidra chayib olamiz suvdan silqitib turib boyagi tog'oraga qulupnay shakar soldiku mana shuni ustidan solamiz mana yana shakar sepamiz ustidan demak shakarni man bir kilogram qulupnayga sakkiz yuz gramm shakar soldim bu tog'orani bir chetga olib turamiz qolgan qulupnaylarni tozalashga o'tamiz mana shunda bir necha marotaba bajaraman man Ma man o'zim qanaqa tayyorlasam sizlarga shunaqa ko'rsatib beryapman qolgan qulupnaylarni ham mana tozalab chayib oldim avval tayyorlab qo'ygan qulupnay shakarlarni ustidan mana qulupneylarni solamiz va qolgan o'lchamdagi shakarni solamiz demak aytib o'tdim bir kilogramm qulupneyga sakkiz yuz gramm shakar ishlatdim mana endi xona haroratida uch to'rt soat saqlaymiz uch to'rt soat vaqt o'tgandan keyin man uch soat ushlab turdim xona haroratida mana endi olovga qo'yamiz past olovda qaynashini kutamiz mana shakarlari erib qaynashga yaqin bo'lgan paytda biroz aralashtiramiz sekin avaylab turib aralashtiramiz albatta past olovda bajaramiz qaynab chiqishini kutamiz qaynab chiqqandan so'ng mana sal atrofini ham o'rtasiga almashtirib aralashtiramiz demak chetlarini o'rtaga suramiz va o'rtadagini chetroqqa surishga harakat qilamiz faqat o'rtasi qaynab turmasin bir xil qaynashi kerak hozir o'rtasi qaynagani uchun atrofidan o'rtaga surdim qulupniklarni mana yana qaynashini kutamiz sekin qaynab chiqyapti past qaynatsanglar ko'piga ko'p bo'lib ko'pirib ketmaydi past qaynatganimizda nisbatan ko'pigi kamroq bo'ladi mana hozir o'zinglar ko'rib turasizlar demak murabbomiz past qaynab turibdi yuzida paydo bo'lgan ko'piklarni sekin ohista ol olamiz mana shu past qaynatganimizda o'n minut o'n besh minut qaynatamiz shundan so'ng olovni o'chiramiz nolgacha sovutamiz demak tayyorlayotgan murabboyimiz nolgacha sovib olgandan keyin qulupniylarni chovli yordamida ajratib olamiz bu jarayonni faqatgina qulupnaylar ezilib ketmasligi uchun bajaramiz hozir sizlarga yana davomini ko'rsataman o'zinglar bilasizlar qulupnaylardan judayam ko'p suv ajraladi bo'lmasam biza suv qo'shganimiz yo'q mana shuning uchun qulupnaylarni ezilmasligi uchun hamda suvni kamaytirish uchun qulupnaylarni ajratib olamiz va olovni yana past qilib yoqib qaynashini kutamiz qaynab chiqqandan keyin 20 minutdan 40 minutgacha qaynatib qo'yamiz bu o'zinglar nazorat qilib turishingiz kerak suvi juda ham quyuq bo'lib ketib qolmasin qarab shopirib turinglar mana qaynab chiqqandan keyin ajralgan ko'pigini sekin ololasizlar ko'pigni ajratib olasizlar demak qaynab chiqqandan so'ng 20 minut yarim soat 40 minut bu o'zinglar nazorat qilib turishingiz kerak sharbati judayam quyilib ketmasin yoki rangi bo'g'ilib ketmasin shuni nazorat qilinglar vaqt o'tgandan so'ng mana masalan yigirma minut yoki yarim soat qaynatdik deylik qulupneklarni solishni boshlaymiz qaytarib orqaga solamiz va qaynashini kutib turamiz qaynab chiqqandan keyin past olovda o'n minutdan o'n besh minutgacha qaynatib qo'yamiz past olovda o'n minut qaynatsanglar ham yetarli juda yam o'n besh minutdan ko'p bo'lib ketmasin murobbo sekin mana miltillab qaynashni boshladi demak qaynab chiqqandan keyin o'n minut uzog'i bilan o'n besh minut past olovda qaynatamiz murabbo agar faqat o'rtasi qaynab tursa aralashtiringlar sekin ohista avaylab chetlarini o'rtaga qilib o'rtadagi qulupnaylarni chetga qilib harakat qilinglar bir xil qaynashiga vaqt o'tgandan so'ng qulupnaklarni bankalarga yopishni boshlaymiz demak bankalarimiz albatta parlantirilgan ya'ni стрiliизовать qilingan bo'lishi kerak man cho'gimni og'zida sterliзовать qilib turdim qulupnaklar pishguncha murabboni bankalarga quyayotganimizda demak qulupnaklar yuqoriga ko'tarilib olishadi stеlизовать qilingan qopqoqlar bilan bankalarni burab yopamiz man burama qopqoqli burama banka ishlatyapman ishlatayotgan bankalarni hajmi yetti yuz millilitrli bankalar bir litrli emas bular niyat xolis deganlaridek mo'ljalni oltita yetti yuz millilitrli bankaga olgandim oltita yetti yuz millilitrli bankalar mana to'la bo'lib berdi murobboyim yetib berdi qopqoqlarni yangi qopqoqlar ishlatamiz buriladigan qopqoqlar bitta qaynatib olamiz yoki qaynagan suvda yaxshilab chayib olamiz va bankalarni yaxshilab burab yopib olamiz demak murabbolarni nolgacha sovutib qo'yamiz murabbolar nolgacha sovib olishdi mana sizlarga hozir yaqin olib kelib ko'rsataman qulupnaklarini ko'ryapsizlarmi dona dona, dona turibdi umuman ezilib ketmagan ranglari ham man o'ylayman juda yam chiroyli mana yaqin olib kelib ko'rsating sharbati ham me'yorida suyulib ham ketmagan quyilib ham ketmagan man ilgari ham sizlarga qulupnay murabbo ikki xil usulda tayyorlab ko'rsatganman kanalimda videosi bor mana bu usulda ham tayyorlab ko'ringlar bu eng mayda qulupnaylardan tayyorladim yana suv qancha bir dunyo suv chiqib ketdi shu bilan birga sizlarga eziltirmasdan pishirishni ko'rsatib berdim yoqqan bo'lsa albatta siz ham shu usulda tayyorlab ko'ring qulupnaylar mayda bo'lishiga qaramay mana dona dona turibdi demak boshida de aytib o'tganimdek mayda qulupnaylardan to'rt kilogram edi bir kilogram qulupnayga sakkiz yuz gramdan shakarni hisoblab oldim yetti yuz millilitrli burama qopqoqli bankada mana oltita chiqdi o'zinglar ekranda ko'rib turibsizlar hattoki bir piyola ham ortib qolmadi shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oybona ko'rishguncha Alloh omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling xayr salomat bo'ling qulupnay murabbo albatta tayyorlab ko'ring